Ichki ishlar vazirligi Tezkor qidiruv departamenti, Davlat xavfsizlik xizmati va uning hududiy bo'linmalari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Surxondaryo viloyati Denov tumani hududida fuqarolarga turli yo'llar bilan tahdid qilib, ularga tegishli moddiy boyliklarni zo'rlik ishlatib tortib olish bilan shug'ullanib kelayotgan jinoiy guruh ushlandi. Jinoiy guruh yetakchisi bo'lgan 1990-yil tug'ilgan fuqaro ilgari ham Jinoyat kodeksining 277-modda 2-qismi bilan sudlangan. 2001, 2002 va 1986-yilda tug'ilgan 3 nafar shaxslarni ish bajaruvchilar sifatida yollab, o'zining qabih niyatini amalga oshirib kelgan. Sportning bir nechta turlari bilan shug'ullanib kelgan bu bezorlar kuchini ringda emas, ko'chada oddiy fuqarolarga ko'rsatib zo'ravonlik qilib kelgan. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida ushbu guruhning noqonuniy xatti-harakatlaridan 10 dan ortiq katta-yu kichik jabr ko'rgan. Uyushgan jinoiy guruh yer masalasi bo'yicha daxli bo'lmagan nizoga aralashib, 1987-yilda tug'ilgan fuqarodan 20 million so'm talab qilib, oila a'zolariga tazyiq o'tkazish bilan qo'rqitib kelgan. Shu kabi ularga bog'liq bo'lmagan boshqalarning qarz oldi-berdisiga aralashib, 2006-yilda tug'ilgan fuqarodan 10 million so'm talab qilgan. Pichoq bilan tahdid qilib, axloqqa zid harakatlarga majburlab, video tasvirga olib, tarqatib yuborish bilan qo'rqitib kelgan. Jabrlanuvchi esa ushbu pullarni ishlab topish maqsadida Rossiya Federatsiyasiga ketganligi ma'lum bo'ldi. Yoshlardan esa sababsiz zo'ravonlik bilan pul talab qilgan. 2008-yilda tug'ilgan fuqaroni mashinasiga o'tirg'izib, kimsasiz yerga olib borib, bel qismiga va bo'yniga pichoq tirab, notanish odamlarni jismoniy qiynoqqa solgan videolarni ko'rsatish va o'ldirish bilan tahdid qilgan holda bo'lib umumiy 39.800 AQSh dollari miqdoridagi pullarni olganligi aniqlangan. Ularning bu kabi razilliklari yosh, jins, ijtimoiy ahvol, sabab va mavzu tanlamagan. Telefon savdosi, oylik ish haqi, avtomashina oldi-sotdisi, ishga joylash, ishlagan pulni undirib berish kabi barcha masalalarda fuqarolarga tahdid, qo'rqitish, tovlamachilik va zo'ravonlik orqali milliardlab pullarni talab qilib, ularni jim yurishga majbur qilishgan. Mazkur holatlar yuzasidan uyushgan jinoiy guruh a'zolariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165, 137, 138 va 141 prim 3-moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda.